Bir kamzulim bor edi, kiysa odam uyalar. Chunki olmadek joyin yeb qo'yishgan kuyalar. Qishda uni ehson deb berdim muhtoj qo'shnimga, o'sha kuni shu kamzul kirib qoldi tushimga. O'tganmishman olamdan chorshanbaning tongida, turganmishman do'zaxning shundoqqina yonida. Emishman shir yalang'och, na molim bor va na pul, ko'zlarimda dahshat u qo'limda yirtiq kamzul. Voh, u olov, u azob, qovurilarmish odamlar, qayta-qayta yonishib sovurilarmish odamlar. O't menga ham urarmish, yoqay deb yuz ko'zimni shu teshik kamzul bilan to'sarmishman o'zimni. Faqat yirtiq joyidan har gal jonim kuyganda der emishman: eh, qaniydi kamzul butun bo'lganda. Essizgina tiriklik qursin kiyib yeganim, shumi yorug' dunyodan o'zimga olib kelganim. Eh, qo'shnima shungayam suyunib rahmat degan. Olgan uchun rahmatni men aytsam bo'lar ekan. Kiyimlarim javonga sig'ib turardi arang, sandiqda qanchalari qolib ketdi, eh, attang. Qarindoshlar ichra ham qiynalganlar bor edi. Chehrasidan bilardim kim nimaga zor edi. Gadoy so'rasa 100 so'm javrardim ensam qotib. Tabassum bilan emas, berdim yuziga otib. Bilsam muhtoj qo'liga tutqazganim bir tillo, oxirat sandig'imga tusharkan bo'p 1000 tillo. Eh, yig'ib merosxo'rlarga qolib ketar molimni, o'ylamabman o'zimla olib ketar molimni. Yoshligimda har neni deyaversam meniki, bobom derdi: "Ey bolam, bergan narsang seniki. Kiyintirgan kiyinar, yedirganlar yeydilar. Birini kiysang birin ehson qilgin" derdilar. Shosh derdilar, yaqinda muhtoj odam qolmaydi. Sadaqa qilay desang hech bir odam olmaydi. Xoh yashirin, xoh oshkor ehson qilgin ko'pmi oz, hatto tabassuming ham jannatga bir imtiyoz. Qarashib qol ey inson, miskinning osh noniga, o'lmay turib kirib ol jannatning ayvoniga. Yirtiq kamzulni ushlab bir narsani o'ylardim. Bilganimda to'nimni ehson qilgan bo'lardim.